Bo'ldi, barchaga salom, sizlar bilan man G'arnuli Samuray. Bu yerda Avechay turibdi. Biz agar tovuq bo'lganmiz, nima ko'ti pishgan tovuqda yuguryapsan? Qayerda ketding, ey ko't, bu yoqqa? Bolalar, короче, bugungi videoda biz tovuq bo'lganmiz. Kukuriku deb turibmiz, короче, bolalar, bugungi videomiz boshlanmasdan oldin videoga like bosgan, javobini qo'shib, har doimgidek randomni eng umidli 5 ta bolaga друзья qo'shaman, bolalar. Короче, o'yinimiz juda ham qiziqarli bo'ladi, bolalar. Kommentariyaga o'zdan nickname yozib qo'yishni unutmanglar, chunki men randomni 5 ta bolani друзья qo'shishim kerak. Shartlar esa juda ham oddiy. Videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar. Yo, bolalar, hozir men randomni eng omadli 5 ta o'zim tanlab olib, o'zim друзья mga qo'shaman, bolalar. Короче, shartlarni tushuntirib o'taman. Друзья mga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, albatta shunaqa shartlarni bajarishinglar kerak. Videoga like bosishinglar kerak, hamma kanallarga obuna bo'lishinglar kerak va kommentariyaga obuna bo'ldim va like bosdim nicklar yozib qoldirasizlar. Короче, men hozir 5 ta random eng omadli ovozimni tanlashni boshlayman. Mana, obuna bo'ldim, like bosdim. Bunyok. Bunyok. Bunyodmi, Bunyodmi, короче, друзья qilishimizda birinchi omadli bo'lishimiz, mana друзья tashladik. Obuna bo'ldim, like bosdim. Qani nickingizni yozib qoldirmasku, друзья tashlardim hozir. Men sizga obuna bo'ldim, like bosdim. Qani ko'ramiz, Sherali Shodiyev. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shdik, bo'ldi. Сразу друзья qo'shildi. Uchinchi omadli bo'lishimiz mana. Obuna bo'ldim deb yozibdi, mana. Друзья qo'shamiz buni ham. Obuna bo'ldim, like bosdim. Mahmud, Mahmudni ham qo'shamiz mana. Mahmud. To'rtinchi omadli obunachimiz mana. Mahmudga ham друзья tashladik, bolalar. Endi obuna bo'ldim, like bosdim. Shahzod, Shahzodga ham друзья qo'shamiz mana. Shahzod bizani 5 omadli obunachimiz bo'ldi. Mana Shahzod ham сразу друзья qo'shildi, bolalar. Sizlar hammani друзья qo'shilmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Короче, o'yinni boshlaymiz, bolalar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, o'yinimiz juda ham qiziqarli. Hozir men tovuq bo'lib bo'lganman. Mana uni bossam, buni 10 ta win required deyapti bu yerda. Hozir, короче, bolalar, man sizga o'yinni tushuntiraman. Biz hozir levelimiz 14-level va bizning speedimiz почти 1000 ga yaqinlashib qoldi, tezligimiz. Tezligimiz почти 1000 ga yaqinlashib qolgandan keyin biz mana bu yerda anaqa qilishimiz mumkin. Короче, kubiklarni yig'ishimiz kerak. Biz kubiklarga manaqa tezliklar, anaqa narsa sotib olsak bo'ladi, rebirth qilsak bo'ladi, keyin biza teleport qilsak bo'ladi boshqa zonalargacha. И keyin biza mana bunaqa boshqa hayvonlarga aylansak bo'ladi, bolalar. Biza eng kuchli hayvonga aylanishimiz kerak. Man yerda hozir tezligimni 1000 qilaman, bolalar. И bir 7 million ekan uni tezligi. Sen qanasan? Qayerdasan sen? Man tezligim почти 1000 bo'ldi. Давай, короче, 1000, 1000, 1000 bor. Уже 1000 bor. Давай дальше. To'g'riman, lekin 1000 bor. Biz hozir quyonga aylanishimiz kerak. Lekin biz uchun quyonga aylanishimiz uchun 3 ta, 10 ta win kerak. 10 ta win. 10 ta win degani, bolalar, 10 ta g'alaba kerak. Bizda hozir mana bu yerda 3 ta g'alaba olsak bo'ladi. Bu yerdan o'tishimiz uchun 10-level bo'lishimiz kerak ekan, lekin menda 16-level. Bu yerda easy o'ta olamiz. O'tib ketamiz easy. Давай. O'tda 8 ta. Mana bu yerdan o'ta olamiz, chunki men levelim 16, bu yerda esa 15 tavsiya qilinar ekan. Hoppa, easy o'tamiz bu yerdan ham. Hoppa. Hoppa. Nimaga o'ta olmayman, to'qoy? O'tasiz-ku. Ha, Keyin orqasidan o'tiramiz. Yomon keyin. O'taman, men o'taman, qarab tur. 20 yo'q. Yo'q, bundan o'tdim. Nargisda o'tolmayman-ku aniq. Aytibsiz. Mana bu quyonni olamizda. Hoppa, quyon 10 ta kubigim qoldi, reversim hali yo'q. Quyon tez yursa kerak manimcha, ancha. Hoppa, quyonda tezligimiz ancha tez ko'payadi. Keyin undan keyin unaqa g'oz ekan. G'ozmidi? G'ozmidi? Nima edi bu nomi? O'rdakmi, g'ozmi? O'rdak yo'q, g'oz, короче, g'ozmidi? Короче, esimda yo'q, bolalar. O'rdak deyiladi, o'rdak. O'rdak, короче, bo'ldi. Kommentariyga yozib qoldiringlar. Amir o'rdak deb yozib qo'yinglar. Bu nima? Biz mana Rabbitdamiz. Buni ola olmay. Yo'q, mana Rabbit ko't. Bo'ldi, Rabbit ko'tdik. Levelimiz ham 18, biz 19, 20 qilib olishimiz kerak levelimizni. Tezroq yugurib, tezroq o'tishimiz kerak keyingi zonalarga. Hozir bizda trail olsak bo'ladi. Trail biz 25 ta kubikka tezligimizni ancha kuchaytirib beradigan narsa olishimiz mumkin. 25 ta kubikka ekan. Uni hozir narigi zonaga borib kelib qila olamiz. Ketdi, короче, narigi zonaga borib kelik. Mana tekinga narsa berar ekan. Uy, бля. Gruppaga qo'shilish kerak. Voy, бля, gruppa bolalar, hozir bitta gruppadan chiqib ketay. Bitta gruppadan chiqib ketamiz. Bizga tekinga narsa berar ekan. Tezligimizni ancha kuchaytirib berish kerak, manimcha. Mana gruppadan chiqib ketamiz. Kerak emas, gruppaga qo'shilib qolganman. Mana kiramiz endi. Давай, давай, давай. Tekinga sovg'ani olamiz hozir. Tez kir, tez kir, tez kir. Shoshilyapman. Oppa, qani? Tekinga nima berar ekan, ko'ramiz hozir. Normal narsa bersa bo'ldi. Verify. Gruppa, gruppa. Давай, gruppaga qo'shamiz. Qani bizga nima berar ekan? 50 tona berdi. Video. Nima? Sanga berdimi? Yo'q, ben bor ekanlar. Menga anta bermayapti. Блядь, ko'p shuncha vaqtimni olding. Bermay ekan-ku. Nechinchi levelsan sen? O man berdi. Nima berdi senga? Bermadi, тупой. Man ko'rash, nima qilyapsan? Turkami, speeding? Yo'q, hali bermayapti. Бля, bermadi. Ko't ekan dedi. Arkamda ne bor? Qayerdan olding? O'zim olgandim. Onani oldingmi? 250 ekan bittasi. Дай bizani bop kerakchi bolalar. Olmay. Nima bilding? Boshqa qo'yolmay. Бля, shuncha level игра lar. Urdi? Nima qarang? Bolasiman. Voy, bilib urdik bo'lyapti уже. Hozir man borib kelaman. Sekin yurib turib ozgincha Robux donat qilaymi yoki Robux ishlataman? Yo'q. Nima, nima? E, nimaga mani bosib ketdi? Voy, бля, kelib mana bosadimi? Quyon chaqqan. E, бля, Zaynobi, qayerdagi мусор joyidan tushib ketyapman. Obunachilar ham kirib olganda borku. Man g'oz tutolmaslik kerak bizani qochib. Nima qarang? E, qanaqa o'tish kerak bu yerdan? Nima? O'rinda o'tish kerak. To'xtab tur, ha, berarmikan? Ha, ko't berib, e, nima dedi? Boost aktiv. Boost aktiv. Bir nimani boost qilib berdim shunda hozir. Nima qilib berdim menga? 25 nima kerak, hamma. Nimaga? Nima, qanchang bor? 25 o'tib qoladi. Manda 20. Ha, 24 mi? Manda 21. Tez. To'rinda o'tib bering, bilmang. To'rinda o'tib bering. Ha, tara bo'ldi. Endi o'rgandim. Endi o'rgandim. Endi o'rgandim valla. Oppa. Oppa, yaxshi. O'sha o'tirmaysizmi yana? Nimaga o'tolmayman? Bu yerda 20 dan. Man 21 ku, тупой. Oppa, uy zo'r o'tyapman lekin. Tez, saklang. O'tolmayman u yerdan. 21. Saklang, saklang. Ana. Voy, бля, o'tolmasam yirtaman lekin sen. Voy, o'tdim. Ko'rdingizmi? Men ishon o'taman. Ben. Voy, o'tdim. 26 o'tib bering bo'ldi. Voy, o'tdim. Baqang. Nima? 26. 26 qilib Дай bitta necha acquired deyapti. Revertdan narsa boost aktiv, buni olmadik. Короче, mana uni olamiz. Yaxshi, mana ko'timdan chiqyapti. Voy! Nima? Tushib ketdingmi? Kayf qil, kayf qil. Tushib ketdi bolalar. Birimda kam ko'p. 9 Robux ekan. Nima 9 Robux? Подарка ni olish bo'lsa, подарка bo'lsa, uni olib 9 Robux. Voy, bilaman, zo'r narsaga olgan. Da g'ozdan qochamiz, zog'dan, zog'dan debman, g'ozdan qochamiz va bu yerda o'tamiz. Hop, yaxshi, o'tdik. Ey, sekin, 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 sekin. Bu yerdan ham o'tamiz. Bu zonalardan ham iz o'tib ketamiz bolalar hozir. Mana. Mana bu yerdan iz o'tamiz. Mana bu yerdan ham. Mana bu yerdan ham iz o'tamiz. Ular. Bu yerlardan ham iz o'tib ketamiz. Oppa. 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 Oppa, bu yerdan ham o'tdik. Bu yerda uchun 25-level bo'lishimiz kerak. Mana bu yerda, mana Robuxli ekanda, 69 Robux. Doimo 50 ta winni olamiz, короче, 50 ta winni olamiz. Блять, qotib qoladi mana shu yerda. Evol biza o'rdakka aylanmasak bo'larkan endi. O'rdakka aylandim man. Давай, ketdi, tezligimiz 5 ga. Endi o'rdakda borib kelamiz. Onajon, men kelyapman, onajon. Onajonim o'zimda, onajonim. Ye, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Endi o'tib turamiz. Qanotim tegib ketmas yana. Hoppa, ey, tiqilib qoldim. Voy, bilan mana shunday ko'p tiqilib qolyapman man. Zo'r. 28 dan ketib. Ey, tutamiz. Dang o'tdik bu yerdan ham. Dang bu yerdan o'tdik. Voy, qoch, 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 qoch. Dang! Bu yerdan ham o'tdik. Bu yerdan ham o'tamiz. Easy, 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 squeezy o'tamiz bu yerlardan. O 125 berar ekanman. Nimadan 125? Mezon. Yo'q, e? Voy, 50 ta olamiz. Yaxshi. Man 110 ta kubik bo'ldi. Kubik u medal emas, тупой. Dang ettiramiz. You need to buy upgrade first. Olish kerak, keyin olish kerak ekan. Yaxshi. Mayli. Evet, ozgincha yugurikchi bo'ldi. 250 tadanmi? Qanaqa? Nimani oldingmi? Nimani olding? Medal oldim ha. Reverse qildingmi? Ava. Reverse qildingmi? Na, reverse qilamiz. Necha bo'ldi? 23 mi yoki? O, tabii. O, maniki ham dahshat bo'ldi. Mana zo'r. 13, 10, 15-yil bo'lib ketdi. Tezligim qaranglar bolalar. 25? Fuy, бля, sanki вообще biznes ekan lekin. Arani o'ching. Nan tarafi. E, ha, mana undan yugursa bo'ladi-ku. Ha, bitta reversega ma'noda yugursa bo'ladi. Ha, mana bitta yuguray. Bilmaysizlar. Shu? Nima? Sendan-ku. Ikkalasi ham bir narsada. 5 ga bo'ldi speedim. Hamishka turibdi mana yerda bola. O, krokodilni 651 million tezlik, buni qara krokodilni. Voy, блядь, birinchi o'rinmi? Bilmadim. 651 million tezlikka. Пиздец, блядь. Mana bola ekan, блядь, birinchi o'rin ekan bu. Ikkita reverse ekan atigi. Ikkita reverse qilgan, undan keyin reverse qilmagan. 30-chi. 20, 26 speed. 30 nima qilmoqchisan? Keyingisiga o'tish qancha edi o'zi? 26 dan keyin 30 ga ham. Hozir 30 qilamiz unda. Bola, bizani level почти 32 bo'lib ketdi. Короче, hozir 32 dan yuguramiz. Day, ketdi endi. Uy, tezlikni qaranglar, tezlik dahshatligini. Tez o'tib ketamiz joylardan. 207 kub qo'zg'aman olsa bo'lar ekan. Onajon, men ketyapman. Urishmaydi. 315 ta kubik oldingmi? Voy voy. E, man voy, bilaman, urib yubordi. Yana borib kelaman men 315. Amir chit qaralab bor, tezligini 50 ming bo'lib ketgan, блядь. San nima, пиздец misan yoki? Tushib ketdi dalib. Voy voy, tushib ketgan qaralamiz. Hoppa. Bu yerdan easy o'tamiz. Yaxshi, bu yerdan easy o'tamiz. Dang. Hoppa, hoppa. Hoppa. Buncha oson. 30, 30 bo'lishi kerak. Ketdi. Bil, voy, блядь, tegib ketganim qaranglar-da. Yetim-ku, oson ekan. Man tegib ketdim anunga bilmasdan. Tezroq emas. Rostdan o'taverasiz, o'taverasiz. Billa, bola, chichib qo'ydim-da borku. Da, ketdi bola. Endi billa, Zaynobe. Man hosib emasmidi boya? Yo'q, hech nima bermas ekan. Короче, ketdi. Man kim, bilimdon oldimdagi obunachi ekan, bilimdon. Yana keldim men yana. Man boryapman ukam. Yana 300 aylanib berdim. Ha, 315 taysiz. Hoppa, mana tutamiz, bu yerda o'tamiz. Реальный qiyin ekan lekin bu o'yin, реальный. 34 level bo'ldi. Voy. Hoppa, hoppa. Hoppa. Bu yerdan o'tamiz. Bu yerdan easy o'tamiz. Bu yerdan ham easy o'tamiz. Bu yerdan ham. Da, endi xato qilmaslik kerak, bolalar, xato qilmaslik kerak. La! Man qarang, pishkiman. Tushib ketganimmi, Zaynobe? Kim bu? Kim? Mushuk bo'lib ketibsanmi? Evolve qilding, ha? Man qilsam bo'ladi. Kerak. Ay, бля, 50 taga. E, easy olib qo'yaman-ku degan, блядь, пиздец da bor. 500 dan. Voy voy. E, ana yerdan sakrab o'tib ketdi-ku. Пиздец. Da, 300 ga boray, bolalar, 300 ga. Arkasi yashilmi? Ha, yashil. Yo'q, maniki sariq-ku. Ikkinchisini oldim. Qot. Uy, блядь. Uy. Reaksiyani ko'rdingmi, reaksiyani? To'xta, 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 to'xta. E, bu yerda hech nima yo'q ekan. To'xta. Uy, блядь. Oppa. O'lib ketdi, o'lib, o'lib, o'lib. Qanday doyda keyingisi o'tamiz. Va nihoyat, va nihoyat. Bundan o'tish uchun nechta bo'lishi kerak? 40. Yangi treyler oldik mana. Juda ko'p bir bor bor. Oo, mana yangi treyler oldim. Evolve qilishimga ham kerak, evolve qilishimga ham bor. Zo'r, mushukcha bo'ldim mana, mushukcha. Shunda mana reversim qancha? Reverse 50 ta ekan. 50 ta. Yangi zo'rdan kirib qoldim. Na, ketdi bolalar. Ko'proq kubik yig'ishimiz kerak. Nesinchisi? Bilmadim. Yaxshida. 40. Bu birinchidan kirib qoldi. E, mana tegib ketdim. Бля, nima shunga tegib ketyapman? Hozir easy yetib olamiz bolalar, boyagi joylargacha. Bolalar, yana mana shu stage 7 ga keldim. Bu yerdan easy o'tishim kerak. Bitding. Sen oldingmi yashilni? Ha. Nima man sanga? Kirayman, 39 bo'ldi. Voy, 300 ta yana, 300 ta g'alaba oldim. Давай, bolalar, zo'r. Yana bitta borib kelamiz. Давай, ketdik. Uy, bola, biz itga aylanamiz. It bo'ldimmi o'zi? Bola, itga aylandim man. Tezlikni qaranglar, tez 2x bilan tezlik. Uy, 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 bunisi boshqa gap. Easy 40 level qilib qo'yishimiz kerak, bola. Nechinchi levelsan? 39 bo'libsanmi o'zi? Tezliging qancha sani? 218 ming? Fuy, бля, ammichi пиздец ku bo'ldi. Man it bo'lib oldim, а так да, ketdi bu yog'iga. Kammi? Yo'q. Sani kam itdi. Voy, бля, ammichi kam it ekan. Ko'tini qimlasini qaytdi. Itni ko'tini qimlasini qaranglar. O, men kirib qoldim. G'alati bilaman. Бля, 40 o'ta olmaysan, 41 yo 42 o'tish kerak. Давай, ket. Uy, uy, tushib ketishingga sal qoldi. Yarim Ket. Ketdi, ketdi. Hoppa, yaxshi. Bu yerdan ham o'tdik. Stage 7 dan easy o'tamiz. Ketdi, ketdi, ketdi. To'xtanglar. Hoppa, bu yerdan ham o'tib oldik. Нормально, yana 315 ta oldik. Zo'r, zo'r, zo'r. Oxirida. Nima? Voy, o'lib ket. Teleport stage 7 ga 500 ekan, bolalar, stage 6 ga ani. 150 stage 6 ga o'tamiz. 152 stage 6 ga o'tib oldim. Ketdi. Nima qilyapsan, Zaynab? Flora. Oy, sal qoldi tushib ketishimga. Nimaga o'lyapman? Nima, o'lma. Aha, uzun o'zi bos. Oppa, stage 8 ga keldi yana. Zo'r, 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 zo'r. Dang. Ha, nima gap? To'xtang, metalga qolibdi. Easy borasiz, qo'yaveraman. Easy bormang, aka, easy boraman. Bu investitsiya deyiladi, bolalar, investitsiya. Hozir pul ishlab topyapman. Day ketdim. Day, yana keldim. Oy, oy, oy. Nimaga ijtimoiy yaqin Xudoy. Ikki kadan olsak bo'lar ekan. Man tezligim 38, bolalar. Bunisi boshqa gap. Давай, ketdi, teleport qilamiz yana. 150 ga bunga teleport qilamiz. Stage 6 ga. 7, stage 8 ga boramiz aka, keyin yana kubiklarni yig'amiz. Oy, o'tib oldim, epladim, xudoga shukur. Bu yerdan o'tib olamiz. Bu yerdan ham o'tib olamiz. Yaxshi, yana 315 ta oldim. Easy. 150 ta, давай. 2x qolyapman-da hamma. Kubiklarimni 2x. Давай, ketdi. Hoppa. Hozir 1000 ta bo'ladi meniki. 1000 ta. 1000 ta bo'ladi hozir meniki. Hoppa, bolalar, 1000 ta. Qara, 1000 ta kubigim bor. 1000 ta kubigim bor. 2000 tadan ma'no olaman. Да, ket, 3 marta boyagi joyga borib kelsak bo'ldi. 1000 ta, 2000 ta bo'ladi. Bo'ldi, stage 7 damiz. 2000 ga вообще ozgina qoldi. Amech hozir yeb qo'yadi. Ana Amech. 400 ming bo'lib ketdi. Speeding sani o'sha. Voy, yebana. O'ldingmi? Ma, 2000 bo'ldi. Уже oldim man. 750 ta degan goat bo'lar ekanmiz. Eshak. Bilaman, man oldim. Ijtimoiy yaqin turibdi. Kayf qil, kayf qil ukam. Ikkinchilar 444 ga speed, 4 ga speed qat. Hozir easy yetib olamiz, bolalar, easy yetib olamiz. Nima tushib ketdi? Shoshilmasdi o'ynadi, ukam, shoshilmasdi. Amechik bola o'tolmayapti, haligacha 2000 tagini ololmadi. Men o'sha olib hozir boshqa hayvon bo'lib olaman-da. Man уже boraman. Bajik. Dang. Уже bejik bo'lding, bejik. Man зато mani 2x bor mani. Orqamda ko'k, senda shunaqa bormi? Yashil senda, тупой. Olmaman. Qanaqa yeya olasan, ukam, o'yin qilasanmi? Yaqin turibdi. Ketdi, bola, hozir 750 qilib yuboramiz. Да, bitta borib kelsak bo'ldi. Bitta borib kelsa yana parklarda o'tishim qayerlar, bolalar, easy o'tib ketaman-da. Давай. Yaxshi, stage 5 dan ham o'tdik. Stage 6 ga keldik. Давай. Stage 7 ga kelamiz hozir. Stage 7 dan o'tib oldik. Ket, ket. Давай, ketdi. Oppa. Ketdi. Oy, oy, oy. Meni 300 ta. Bunisi boshqa gap. Uka, buni qara. Dang. Ko'rdingmi? Goat bo'lib oldim man, goat. Buni qara, tezlikni qara ko'pligini. Voy, bilayapti, yugursam bo'ladi, valla. Reverse'ga 50 bo'lishi kerak ekan, reverse'ga. Mana 2x deb ochiladi. Ko'payishini qaranglar, bolalar, tezlikni ko'payishini. Mana shu dahshat ber. 320 ming уже. Amechda qancha? 540 ming? Sen qanaqa tushirib qo'ygansan? Бля, bo'ldi, Amechga пиздец beryapti o'zi ham. Bu ko'p bir nimalar qilganda. Akam bilan. Anda qanaqa qilib sanda ko'p beryapsan kam? Tushunmadim shunga. Va xudo vakil, shu o'tirma. Teleport qilaymi yoki reverse, bitta reversimiz bor. Keyingi trail qanchada? 25 ga ekan, bolalar. Короче, bolalar, mana shu joyda videoni tugatamiz. Biza 360 ga yig'dik. Mana bunaqa hayvonga aylandik. Echkiga. Bu Ronaldo, albatta bilasizlar, bolalar, Goat Ronaldo deyiladi. Eng zo'r futbolchi bu Ronaldo. Kommentariyaga ezgina yozib qoldiringlar, bolalar. Keyin o'zinglar bilasizlar, Messi yoki Ronaldo yoki Neymar, qaysi bir futbolchi yaxshiroq, zo'rroq yoki eng zo'ri, bolalar. Obunachilar kiryapti, behuda ekan, bolalar. Короче, videoga shu joyda tugatamiz. Amitga rahmat bizlar bilan yutqizgani uchun. Yutdami? 540 yo'q. Keyingi videoda ko'rishguncha.